Roza vaqtida rozador inson tanasida nimalar yuz beradi va qanday jarayonlar kechadi? Rozada yurakning oshqozonga qon haydash tezligi sezilarli darajada pasayadi. Shu bilan birga tanamizning boshqa a'zolarida ham qon aylanishi sokinlashadi. Buning natijasida tanamiz harakati me'yoriy holga kiradi hamda yil davomida yig'ilib qolgan zararli moddalar chiqarib yuboriladi. İnsan her sefer nefes olgani da o'pkasiga toza havo bilan birga tashqi muhitdagi zaharni ham yutadi. Rozadorlik o'pkani ana o'sha zaharlardan tozalashga yordam beradi. Buni qarangki, oshqozonimiz ham rozadorlik vaqtimizda o'zini yangilab, ortiqcha xiltlardan tozalab oladi. Ovqat hazm qilishda katta ahamiyatga ega bo'lgan ichaklarda yig'ilib qolgan cho'kindilar yuvilib ketadi. Jigarimiz esa glikogen moddasini ishlab chiqaradi. Bu modda insonning hayot kechirishi uchun zaruriy omillardan biri hisoblanadi. Roza tutganimizda buyragimiz ortiqcha tuzlarning bir munchasidan xalos bo'ladi. Natijada organizmda yuqorilab borayotgan qon bosimi pasayadi. Rozadorlik tanamiz va ruhiyatimizga juda ko'p foyda keltiradi. Me'yorda ovqatlanib, saharlik va iftorlik vaqtida oshqozonimizni urintirib qo'ymasak, yengil hazm bo'ladigan taomlar bilan oziqlansak, oyning oxiriga kelib salomatligimizda ko'plab ijobiy o'zgarishlar yuz berganini his qilamiz inshaalloh. Assalomu alaykum onajon, tuzimsiz? Bola, yaxshi o'tiribsizmi? Tuzimsiz? Ha, bola. Tinchlikmi? Ja, qarab-qarab to'ymay qarab yotibsan, bola. Yo, kiyimim yarashmabdimi, bola? A, o'zim ham etuvdim. Shu kiyimimni kiymay qo'ya qoling. A, yo'q, onajon, hammasi joyida. Siz chiroylisiz, kiyimlaringiz ham chiroyli turibdi. Ota-onaning yuziga qarash ibodat ekan, onam. Bitta qarasa, bitta haj savobini olar ekan, ona. Hamma savob sizda ekan-ku. Sizga qarab to'ymayman, ona. Ota-onaga yuziga qarash ibodat. Bitta yuziga qarasangiz bitta haji savobini topasiz debdilar Imom Ahmadni rivoyat. O'zi gaplashayotgan odamlarni ko'rsangiz, ular xasta bo'lsa kerak deb o'ylamang, chunki insonni o'zi bilan o'zi gaplashishi faqat unga foyda keltiradi. Birinchidan xotirjam qiladi, ikkinchidan fikrlarini tizginlab oladi, uchinchidan miyani rohatlatadi. 4-dan o'ziga bo'lgan ishonchni orttiradi, 5-dan miyadagi xotiralash, ya'ni eslash qobiliyatini kuchaytiradi. Bilmayman bu gapni kim aytgan. Inson 3 marta tug'iladi. 1 marta onasidan. 1 tug'ilish. 2 tug'ilish bu balog'at yoshida, 18 yoshlarida tanlovlarida. Nimani tanlaganiga qarab tug'iladi va uchinchisi 40 yoshlari atrofida xotiralaridan qayta tug'iladi deyishadi. Hazrati Oyisha onamiz bir kun rashk qilib sho'rvani shunday to'kib singdirib yuborganlarida hay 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 deb go'shini terib yeganlar asosini. Hay hay Oyisha unaqa qilmagin deganlar. Nima qilyapsan demaganlar asosini. Shuning uchun ayollarni yaxshi erkalab, ayni paytda ularga yaxshi munosabatda bo'lib, ota-onalarga ham yaxshi uylar buzilmasin. Shuni sizlardan yaxshi iltimos qilaman. Ayollarga yaxshi munosabatda bo'linglar. Ularni hali qorakam gapini oxirigacha yetmadim. Bu yoqqa kelgin deying qotilingizga. Ha, dedi. Jahli chiqib turibdi. Oymiga bormadingiz, unaqa-bunaqa juda ko'p-ku gaplar. Shunda men sizni yaxshi ko'raman deb qo'yinglar. Juda yaxshi ko'raman, shu jahling chiqqanda ham yaxshi ko'raman deb qo'ysangiz. Men ichmay bola chaqam deydirdim, kiymadim, kiydirdim, bo'lmagan gap. Biz bola chaqamizni ham Alloh rizqlantiradi. Biz o'zimiz rizqimizdan kesib ularga bermaymiz. Biz shunday deb o'ylaymiz, agar sal o'zimizdan tepaga chiqib o'zimizni hayotimizga qarasak, bizni ham rizqimizni Alloh berayotganini ko'ramiz, o'zimiz topayotganimiz yo'q. Biz faqat harakatlarni qilyapmiz, sabablarini qilyapmiz. Alloh beryapti. Bizni ham rizqimizni, bolamizni rizqi, har bir tirik jonni rizqini. Alloh aytayaptiki, seni ham rizqingni men beraman.
qachon bu uchta iborani farzandlaringizga aytmang. Sizlarni shahina ovqatingni yeb qo'ymasang, stuldan turmaysan. Farzandlaringizni ovqatini oxirgacha yeb qo'yishga majburlashni bas qiling. Bu odat aslida urush vaqtidan qolgan odat. Hozir ovqat hammaga yetadi. Asosiysi bolaning o'zi biladi qachon va qancha yeyish kerakligini. Agar yemagan taqdirda ham yemayaptimi, kerak emas. Ikkinchisi, oqirma dedim, uchirib ovozingni. Senga qarayapti. Bu shovqin solma. Hammaga ma'qul bo'ladigan odam bo'l. Ovozni chiqarib jahl qilma. Spokoyna. O'lik odamga o'xshab yur degani. Yo'q. Farzand aktiv bo'lishi shart. Uchinchisi, ko'zingni yoshini oqizma. Bo'ldi qil dedim. Qanday qilib odam yig'layotgan vaqtida ko'zini yoshlarini orqaga qaratib ketkizdira oladi va birdaniga tinchlanib qola oladi. Aynan mana shular bilan bolaning emotsiyalarini yopasiz va bu butun umrga bo'ladi. Shular oqibatida farzand o'zini baxtsiz his qiladi. Dili yo'qning ki bir maqol bor. Qoqilmagan mix tufayli taqa tushib qoldi. Tushib qolgan taqa tufayli ot toyib yiqildi. Uning yiqilgani sababidan xabar yetkazilmadi. Xabar o'z vaqtida yetib bormagani tufayli urushda yengildik. Gohida ranjimiz, gohida og'riymiz, gohida bu hayot og'ir keladi, gohida yengil bir narsalarni yashashni istaymiz, muammolardan qochishni istaymiz, boshimizni og'ritishni, qalbimizni ranjitishni istamaymiz. Bir shaklda bizning hayotimiz yengil bo'lsa-da deymiz.